Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Birinchi, agar men dunyoni sevmasam, hayotni sevmasam, insonlarni sevmasam, hech qachon hech kim bilan muloqotga, ya'ni dialogga kirisha olmayman. Ikkinchi, o'zidan boshqani jahil deb sifatlayotgan va o'zidagi jaholatni anglamayotganlar qanday qilib boshqalar bilan nima qilishi mumkin, dialogga kirishishi mumkin? Oxirgi 3 yilda hokimlarimizning ommaga tarqalgan videolarida, audiolarida ko'p marotaba nima qildik, bunga guvoh bo'ldik. O'zi jahil, ammo jahilligini anglamaydi. Bilimsizlikni albatta toifalari bo'ladi. Birinchisi, bilmaydi. Agar siz unga bir kitobni ko'rsatib, bu nima desangiz, u aytadi, men buni bilmayman nimaligini deydi. Va siz unga aytsangiz, bu kitob desangiz, u ha deydi. Ya'ni bilganidan xursand bo'ladi. Va umrining oxirigacha u kitob nimaligini biladi. Endi ikkinchi toifa odamlar bor. Unga kitobni ko'rsatib, bu nima desangiz, u aytadi, bu qalam deydi. U bu bilan ikki karra bilimsizligini bildiradi. U kitobni ham bilmaydi. U qalam qanaqaligini ham bilmaydi. Chunki siz kitobni bu nima deb so'ragandingiz, u sizga uni qalam deb aytdi. Endi uchinchi toifa bor. Bu toifa eng xavfli toifa. Bular bilmaydi, bilmasligini ham bilmaydi va boshqalarni ham bilmaydi deb o'ylaydi. Bizni jamiyatimizda ko'pchilik mana shu 3-chi toifa bilan kasallanganlardir. Ya'ni 3 marta bilimsizdir. Boshqalarni ham bilmaydi deb bilishlik, biz buni bilimsizlikning eng xavflisi mana shu dedik. Jamiyatni orqaga sudraydi dedik. Sudrayotganlar aynan ana shulardir dedik. O'zidan boshqa hammani ahmoq sanaydiganlar ana o'shalar dedik. Burnidan uyog'ini ko'rmayotganlar o'shalar dedik. O'zidan yoshi katta xodimini sensirab haqorat qilayotgan mansabdorlar, o'zining johilligini, nafaqat johil balki haqiqiy g'ofil ekanligini bilmaydiganlar o'shalar. Bilsa bu qadar tubanlashmaydi, ya'ni pastga tushmaydi. Demak, eslab qolamiz. Birinchisi bilmaydi, ikkinchisi bilmasligini bilmaydi, uchinchisi boshqalarni ham bilmaydi deb o'ylaydi. Endi bir narsani bilmagan odam albatta jahil odam, lekin bilmasligini bilmagan odam kim? G'ofil odam. G'aflatda, uyquda uni uyg'otish kerak bo'ladi. Afsuski, ayrim jamiyatlarda uyg'otishning eng qo'pol usuli qo'llaniladiki, shunday qilmasa uyg'onmaydi. Ya'ni bir albatta bir jazolanish kerak bo'ladi. Shu darajada uyquda-da, ya'ni qattiq bir jazolasigina ma'lum bir muddat uyg'onadi, u jazo muddat tugash bilan yana uxlab qoladi. O'tirgan o'rnidan ajralib qolish qo'rquv bilan yashayotganlar, bir kuni mansabidan ajralib qolish ehtimoli borligining o'ziyoq ularni ularga bir iskanja qilingandek tuyuladi, ularga qo'rqitadi. Bunaqalar qanday qilib quyi qatlam bilan muloqotga kirishi mumkin? Aslo kirisha olmaydi. Ikki qutbning yuzlashish nuqtasida unutmasligimiz kerak. Na mutlaq jahillar bordir va na mutlaq aqllilar. Faqat va faqat bilganlaridan ko'prog'ini bilishga maqsadlangan insonlar bordir. Va bu muloqotlar yangidan tug'ilish haqida bo'lmaydi hech qachon. Bu harakatlar, dialoglar haqiqiy erkinlik uchun bo'ladi, ozodlik uchun bo'ladi. Sevgi, kamtarlik va ishonch ustiga qurilgan dialog
har ikki taraf orasida o'zaro ishonch paydo bo'lishiga nima bo'ladi? Sabab bo'ladi. Agar o'zaro ishonch paydo bo'lmasa, demak, ishonchga sabab bo'ladigan omillar o'rtada yo'qdir. Ya'ni soxta sevgi, soxta kamtarlik va zaif ishonch xavfsizlikni ta'minlamaydi hech qachon. Gapirayotganlariga teskari ishlarni amalga oshirish, so'z va amal nomutanosibligi ishonch uyg'otmaydi, o'ldiradi ishonchni. Masalan, bir tomondan demokratiyani ulug'lab, ikkinchi tomondan xalqning og'ziga urish bu yuzsizlikdir. Yoki gumanizmdan gapirar ekan insonni xorlamoq bir yolg'ondir. Agar umid bo'lmasa, muloqot bo'lmaydi, dialog bo'lmaydi. Umidsizlik jimlikning, dunyoni rad etishning, dunyodan qochishning bir ko'rinishidir. Buni unutmasligimiz kerak. Adolatsizliklar hech qachon umidsizlikka sabab bo'lmaydi. Unutmaylik, adolatsizlik umidsizlikka sabab bo'lmaydi. Aksincha, umidning sababidir adolatsizlik. Chunki adolatsizlik oqibatida noinsoniylashtirilganlar insonligiga qayta erishish uchun tinmasdan nima qiladi? Harakat qiladi, harakatni boshlaydi. Negaki, umid qo'lini qovushtirib, qodiriy ta'bir bilan aytganda, lom alif qilib o'tirishmas. Hech qachon. Balki insonni harakatlantiradigan bir kuchdir. Agar dialog qurayotganlar bir-birlarini anglamasa, tushunmasa, ularning ko'rishlari, muloqotga kirishlari keraksiz va mantiqsizdir. Qog'ozbozlik va nimadir safsatabozlikdir. Undan boshqa narsa emasdir. Do'stlar, birinchi ko'rsatuvimizda ezganlar va ezilganlar haqida gaplashdik. Ya'ni muammo haqida gaplashdik. Ikkinchisi ko'rsatuvimizda nima haqida gaplashdik? Ikkinchi ko'rsatuvimizda bank ta'lim tizimi, ya'ni o'sha muammoni keltirib chiqaradigan sabablar haqida gaplashdik. Bugun biz dialog haqida gaplashdik. Bu dialog muammoning muammoni yechishga bo'lgan ilk harakatdir. Qaysi bir jamiyatda bu muloqotlar, dialoglar boshlangan ekan, bu har doim yaxshilik alomatidir. O'zingiz ehtiyot qiling. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha. Xayr.